Davlat boshqaruvida xotin-qizlarning rahbarlik salohiyatini oshirish, ularni mas'ul lavozimlarga tayinlash davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Bu borada bir necha yillardan buyon amalga oshirib kelinayotgan rahbar ayollar qayta tayyorlash ta'lim dasturi o'z samarasini bermoqda. Bugun esa mazkur dasturning 2026-yilgi yangi mavsumi rasman start oldi. Dastur yuqori salohiyatli xotin-qizlarni davlat xizmati va rahbarlik lavozimlariga maqsadli tayyorlashga qaratilgan. O'tgan yillar davomida 235 nafar tinglovchi dasturni muvaffaqiyatli tamomlab, milliy kadrlar zaxirasiga kiritildi. Ularning 68 nafari turli darajadagi rahbarlik lavozimlariga tayinlandi. Eng salohiyatli 46 nafar bitiruvchi esa Fransiya, Vengriya, Xitoy, Latviya va Turkiyada xalqaro amaliyot o'tab, xorijiy tajriba orttirdi. Fransiya tajribasi bizga avvalo nima berdi? Gender tenglik haqida gapirganda bizni liderlik haqida, rahbarlik haqida va gender tenglik haqida dunyoqarashimiz tubdan qayta shakllandi deya olaman. Chunki gender tenglik masalasi nafaqat ijtimoiy adolat masalasi, balki davlat boshqaruvida sifatli va samarali qarorlar qabul qilishning strategik omili sifatida tushunchalarni shakllantirishga ega bo'ldik va bugungi kunda amaliyotda ishimizda bevosita foydalanish imkoniyati bor. Bu yil dasturda ishtirok etish uchun vazirlik va idoralar tomonidan 203 nafar nomzod tavsiya etildi. Saralashning test va suhbat bosqichlari natijasiga ko'ra eng yuqori ko'rsatkich qayd etgan 50 nafar xotin-qiz 2026-yilgi dastur tinglovchisi sifatida tanlab olindi. Kelgusida 5 oy davomida ishtirokchilar Davlat siyosati va boshqaruv akademiyasida nazariy bilimlar olish bilan birgalikda vazirlik va idoralarda amaliyot o'taydi. Xorijiy tajriba almashinuvida ishtirok etadi hamda yakunida o'z loyihalarini himoya qilishadi. Endilikda rahbar ayollarimiz 4 oylik qayta tayyorlash dasturi asosida o'zlarini boshqaruv kompetensiyalarini, liderlik salohiyatini va rahbarlik ko'nikmalarini oshirishga erishadilar va bu orqali aynan biz respublikamizning rahbarlik lavozimlarida rahbar o'rinbosarlari lavozimiga zaxiraga xotin-qizlarimizni maqsadli tayyorlashga erishamiz. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, dasturning avvalgi natijalari uning samaradorligini ko'rsatgan. Yangi mavsum esa davlat boshqaruvi uchun strategik fikrlaydigan, zamonaviy bilim va rahbarlik ko'nikmalariga ega bo'lgan xotin-qizlar zaxirasini yanada kengaytirishga xizmat qiladi. Mubina Nosirova, Muhammadali Mamajonov, Nodir Rustamov, Ovoz informatsion dasturi uchun Toshkent. Shu odamlar to'polon qila boshladi va